Sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezib bugun xiyonatingni, ko'zlarim ko'rdi bugun yo'g'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar? Vaholanki, va'dalar berayotgan lablar aldar, muhabbatga ishontirishga undar. Nima u o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani, kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim.